İşitmadın demeyler, melikeler başenler. İşitmadın demeyler, melikeler başenler. Siz ey avam gerenler, Ancanda katliam oldu. Prezident buyruklaridan, Kalashnikov o'qlaridan, xalq o'qiyib quyruqlaridan, Andijonda qatliam bo'ldi. Podshoyingni anglamadi, arzu dodin tinglamadi. Odil yo'lni tanlamadi, Anjonda qatliam bo'ldi. Bitta erlarni sayratdi, yoshi qarini qiyratdi, otdi otdi yomon otdi, Anjonda qatliam bo'ldi. Otdi parchalab otdilar, parcha parchalab otdilar. Ko'cha oralab otdilar, parcha parchalab otdilar. It bo'lib talab otdilar, Anjonda qatliam bo'ldi. Ko'chada o'ldi bolalar, misli qip-qizil lolalar. Qichqirdi qaqshab onalar, Anjonda qatliam bo'ldi. Izg'ib yurib mahallani, tutday to'ktilar ommani. Erkak u ayol hammani, Anjonda qatliam bo'ldi. Qo'lda yosh bolasi bilan, hatto homilasi bilan, jon berdi nolasi bilan, Anjonda qatliam bo'ldi. Qatliamni kimlar qildi, uni bugun olam bildi. Qatliamni kimlar qildi, uni bugun olam bildi. Olam g'azablara to'ldi, Andijonda qatliam bo'ldi. Olam g'azablara to'ldi, Andijonda qatliam bo'ldi. Otasi yo'q g'ar avlodlar, ko'chada tug'ilgan zotlar. Xalqni otdi shu jallodlar, Anjonda qatliam bo'ldi. Valad zinodir otganlar, onasi bilan yotganlar, o'z najasiga botganlar, Anjonda qatliam bo'ldi. Aziz muxlislar, siz Ozodlik radiosi adabiyot radio jurnalining navbatdagi sonini tingladingiz. Uni Toshkentdan men To'lqin taqdim etdim. Yana bir kun orqali uchrashguncha xayr salomat bo'ling. Podshoni imtihon qildik, terrorchi kimligin bildik. Podshoni imtihon qildik, terrorchi kimligin bildik. Qahru g'afratlara to'ldik, Anjonda qatliam bo'ldi. O'zbek uxlab yotaverar, qo'rquvlara botaverar, diktatorlar otaverar, Anjonda qatliam bo'ldi. Anjonda qatliam bo'ldi. Eshitmadim demanglar, malikalar bashanglar. Eshitmadim demanglar, malikalar bashanglar. Siz ey avom garanglar, Anjonda qatliam bo'ldi. Anjonda qatliam bo'ldi. Anjonda qatliam bo'ldi.